Kreditga izlab yuribsiz, bilaman. Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Bu zal edi. Joylashgan joyi Fayzobod masjid yo'l yoqasi, Buxoro shahar. Hokimiyatimiz yaqin, masjid yaqin. Bu kredit bo'ladi, xudo xohlasa, 80 kvadrat 3 xonalik. Demak, narxini 60 500 AQSh dollari. Kiraverish qismi to'g'rida bizaga mehmonxona. Санузел larni bir-bir ko'rsating. 3 ta xonasi bor, oshxonasi bor. Kredit bo'ladi. 8 qavatlik liftlik дом. Demak, 4 qavati, lift ishlab turibdi, gaz bor, счетчик bor, hammasi bor. Demak, двухконтур котёл o'rnatishgan. Tayyor xonadonimiz, bu bitta yotoqxona. Ikkita yotoqxona, bitta zal qilsangiz agar, maza qilib yashaysiz. Chiroyli xonadon sizga tavsiya qildik. Mana buni, bu yotoqxonani o'zini alohida сквозной ikkita derazasi bor. Qolonlari, pardalari, hamma jihozlari siz uchun albatta zamonaviy, juda ham chiroyli. Yoqdi degan umiddaman. Yaqiningizga tarqating. Bu USB-lik ekan endi. O'ziga yana qo'yib qo'ysangiz agar, chiroyli o'zizga qo'shiq ham o'qib berar ekan. Demak, yoqadi. Bu albatta kvartiramiz joylashgan lokatsiyasi shundoqqina pardadan ko'rinadi o'zi. Royal Village mana kottejlarimiz. Demak, Korzinka поворот, Buxoro shahar, Korzinka 1 albatta sharq. Yo bo'lmasam Fayzobod masjid deb kelaverasiz. 60 500, yana договор bor, 4-этаж, 80 kvadrat. Новостройка sizga kreditga bo'ladi. 80 kvadrat kichkina maydon emas, 3 xonalik albatta. 60 500, 25-30 ming pulingiz bo'lsa yetadi. Kelsangiz agar, mana shu uyni olib beraman. Описание da qoldiraman keyingi ma'lumotlarni, yo bo'lmasam raqamimizga chiqib ma'lumotlarga ega bo'lib, shu uyni baraka qiling. Albatta yoqadi sizga, layk bosing, yaqiningizga tarqating. 4-этаж, 8 qavatli lift ishlab turibdi. Ekskavatorni deb kelaverasiz, o'ziz asrang. Yaqiningizga tarqating, obuna bo'ling.